yasin surasini o'qigani mana har kuni namozi bomdoddan keyin o'qilayotgan bo'lsa sakkiz daqiqa vaqt ketadi yoki peshindan keyin o'qiladigan inna fatana surasiga ham besh to'rt daqiqa vaqt ketadi amma surasini o'qigani asrdan keyin uch daqiqa vaqt ketadi endi shom namozida o'qimaymiz uni ichkariga kirib qorinlar alohida voqea surasini o'qib qo'yishadi xubton namozidan keyin taboray surasini o'qiymiz bunga ham to'rt besh daqiqa vaqt ketadi tashqariga chiqib bitta do'stimiz bilan qadrdonimiz bilan endi ko'rishayotgan bo'lsak yo qanday bo'lsa ham o'sha bilan hol ahvol so'rab ishingiz bo'lyaptimi unday bunday deb gaplashgunimizchun yarim soat bir soat vaqt o'tib ketib qolganini o'zimiz bilmay qolamiz shuncha gaplashib qo'yibmiz deymiz ishimiz zarur bo'lsa ham besh to'rt minut vaqt demak bitta do'stimiz bilan gaplashgani ketib qolyapti shundoq bo'lgandan keyin masjidlarda mana qorinlar chiroyli tilovat qilib berishyapti namozlarni chiroyli qilib o'qib berishyapti demak shu aytilgan fazilatlarga ham amal qiladigan bo'lsak ham shu savoblarga ega bo'lamiz ham birgalikida namozdan keyingi bo'ladigan masalan duolar ijobat bu ijobat bo'ladiganlardan bahramand bo'lib chiqamiz ekan shuning uchun bunaqangi masalan ishi zarur bo'lsa mayli bir odam torat qistab qoldi endi goho bir bo'ladigan hamma bandada ham bo'ladigan holat chiqib ishini qilsa mayli kimdir masalan bir farzandi bir bemor bo'lib qoldi yo xonadonda birorta oila a'zolari bir kasalxonaga olib borishga to'g'ri kelib qoldi yo bir boshqa tashqarida birorta tezlashtib o'sha ishni qilmasa bo'lmaydigan bir yumush chiqib qoldi bandachilik hammamizda ham bo'ladi bunaqa holat buni tushunamiz buni endi beshta odam bo'lishi mumkin jamoatda to'rtta odam uchta odam bo'lishi mumkin lekin salom berilgandan keyin chiqib ketayotgan odamlar yigirmata e, o'ttizta odam chiqib ketib qolyapti o'ylab ko'raylikda mana o'sha odam o'ziga savol bersin shunchalik darajakursini ham o'qimasdan tasbehlarni ham o'qimasdan chiqib ketyapman shunchalik ishim zarilmi shu xudoni ibodatini shu fazilatlariga savoblariga ega bo'lgin deb ko'rsatib qo'yilgan manbalarda bayon qilingan narsadan ham chiqib ketishim nəm? zarilmi nima uchun chiqib ketyapman bunga nafsim shunga tezroq chiqib ketyaptimi yo boshqa bo'lyaptimi yo iloji yo'qligidan chiqib ketyapmanmi deb hamma odam o'ziga o'zi savol berib ko'rishi kerak ekan uzrli bo'lsa gapi yo'q mayli chiqib uzurini tezroq ishini bitirsin lekin unday bo'lmaydigan bo'lsa mana bu aytilgan fazilatlardan nasibador bo'lib uyimizda namoz jamoatga kelolmagan taqdirimizda uyimizda namoz o'qiganimizda ham shu aytilgan tasbeh zikrlar bilan shu duolar bilan mashg'ul bo'lishligimiz yani bu o'sha e, hadis shariflardagi ko'rsatmalarga amal qilishimiz bo'larkan qolaversa bizlarga e, ta'lim berib ketgan ustozlarimiz dinimiz peshvolarini e, demak ularni odatlarini davom ettirgan bo'larkanmiz